Bugün tüy, haşam kılıçlıkta talep ve teklifler cüda köp. O kılıç gerek, bu kılıç gerek, o kılıç gerek, haracatlar cüda köp. Bunu köp kişi kütar olmaydı. Yoki kütaraman degen adam elbette bir yılge, yoki 6 ayga keçgedi. Mana şu keçkiş sababıdan zina köp. Mana şu keçkiş sababıdan bugünkü kunda köçege çıkolmaymız. İstirohat bog'lariga yoshgina farzandlarimizni eta olmaymiz. Uyatdan o'zimiz qizarib qolamiz. Bugungi kunda jamiyatda iffatni yo'qolib borishligini sababi ham xuddi shunda. Nikohni bugun kechiktiryapmiz. Nikohga, nikohlanishlikka va nikohlatishlikka biz bugun beparvo bo'lib qolganmiz. Bu narsa nikohni oldini olish, nikohni oldinga surishlik, o'rtaga tushishlik payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning sunnatlari. Bugun to'g'ri kelgan odamni 10 tasidan 8 tasi bir masaladan bosh tortadi. Falonchani qizini gaplashib bering, o'rtaga tushib bering desa yo'q deydi bugun. Ertaga ajrashib qolsa meni boshimga keladi deydi. Bugun shunday o'rtaga kirmaymiz biz. Chunki ertaga muammosidan qo'rqamiz. Birodar, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bunday qilmasdilar, o'rtaga tushardilar. Bu sunnat o'rtaga tushib erkak kishi sovchilikka borishligi va o'rtada turib berishligi va ko'ndirishlikka harakat qilishligi bu sunnat payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning sunnatlari. Ulkan sahobiy bor edi. Haqiqatda uning xizmatlari juda ulkan. Lekin o'zi juda qashshoq, juda ko'rimsiz, juda ozg'in, juda xunuk edi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam islom olamida juda katta xizmat qilgan payg'ambarimizning sahobiylari bor edi. Uning nomi Julaybib degan sahobiy. Juda qashshoq, juda kambag'al, xunukkina, nima, jussasi ham yengil. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Julaybibni ko'rib aytdilar: "Ey Julaybib, uylanmaysanmi?" dedilar. Demak, bitta bo'yi yetgan yigitga sen qachon uylanasan, uylanmaysanmi degan gap bu sunnat. Tezroq uylangin, maslahat mana. Yoki topib berishlikka, o'rtada turib berishlikka, yo bir nasihat qilib berishlik bu sunnat. Ey Julaybib, uylanmaysanmi dedilar. Julaybib aytdi: "Ey Rasululloh, menga dedi uylanish qayerda? Meni aftimni qarang dedi. Kambag'alman dedi, ahvolidan nolib ketdi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam: "Ey Julaybib, men seni o'zim uylantiraman" dedilar. Bir ansoriy oilani qiziga sovchi bo'lib bordilar. O'sha paytda ansoriylar payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni oldilariga kelib aytardi: "Ey Rasululloh, bo'yi yetgan qizim bor. Sizni unda ehtiyojingiz yo'qmi? Siz uni nikohingizga olmaysizmi?" deb Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga birinchi bildirishardi. Maslahat qilishardi. Bir ansoriy oilaga payg'ambarimiz sovchi bo'lib bordilar. Eshikni taqqillatdilar, bir ansoriy keldi. Rasululloh aytdilar: "Men qizingizni so'rab keldim" deganlarda ular juda xursand bo'lishdi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi va sallam qizimizni so'rab kelibdilar, nikohlarga olar ekanlar degan fikr keldi. Rasululloh aytdilar: "Yo'q" dedilar. "Men o'zimga emas, Julaybibga so'rab keldim" deganlarida u ansoriy bir seskinib oldi. Bir qo'rqib qoldi. Onasi bilan bir maslahat qilay dedi. Bordida onasiga aytdi. Onasi: "Rasululloh qizimizni so'rab kelibdilar." Onasi ham xursand bo'ldi. "Yo'q, o'zlariga emas" dedi. "Kimga unda?" "Julaybibga yo'q deng. U qashshoq, qizimizni xor qiladi. Jussasi yengil, afti xunuk, umuman bo'lmaydi" dedi. Bu gapni qizlari eshitdi. Qiz Soliha Rasulullohni taniydigan iffatli qiz edi. Shunday ota-onasini oldiga chiqdi-da: "Ey ota, ey ona, meni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Julaybibga so'rab kelgan bo'lsalar, Rasululloh meni xor qilmaydilar, zoya qilmaydilar." Demak,
Rasululloh meni o'sha Julaybiyga munosib ko'ribdilarmi? Demak bu to'g'ri. Demak payg'ambarni aytgan gaplari gap. Tamom. U muhokama qilinmaydi. Haqiqatda shariatda ham xuddi shunday. Qur'ondagi oyat va Rasulullohning ahodislari bu nimaga, bu nima uchun, bu nimaga bunday bo'libdi degan muhokama yo'q unda. Rasululloh shunga munosib ko'ribdilarmi? Nuqta. Qiz roziligini berdi, ota-onalari chiqdilar-da, xohlar xohlamay xo'p dedilar. To'y bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam nikohlarini o'zlari o'qidilar va duo qildilar. Sizlarni Alloh xonadonlaringizga baraka bersin deb aynan o'sha soliha ayol kelinni nomiga duo qildilar. Ozgina vaqt o'tdi. Ozgina vaqt o'tgandan keyin bir g'azot bo'ldi. Jang bo'ldi, kofirlar bilan musulmonlarning urushi. Urush tugagandan keyin hamma sahobiylar o'zlarini tanishlari, o'rtoqlarini qidirishardi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham bir kishini qidirayotgan edilar. Sahobiylarga qiziq. Ey Rasululloh, kimni qidiryapsiz? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar, Julaybibni qidiryapman. O'liklar bor bu joyda, tiriklar bor va yaralanganlar bor. Uchta joyda. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan savol so'rashdi. Ey Rasululloh, Julaybibni qayerdan qidiraylik? Tiriklardanmi, o'liklardanmi, yaradorlardanmi? Qayerdan? Shahidlar, o'liklardan qidiringlar dedilar Rasululloh. Bilardilar shahid bo'lganini, vafot etganini. Sahobalar va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Julaybibni qidira boshladilar. Bir chetda urush maydonidan chekkaroqda Julaybib 7 ta mushrik bilan jang qilgan. Kichkina jussasi bilan 7 ta mushrik bilan jang qilgan, ularni o'ldirgan va boshqa mushriklar kelib uni shahid qilishgan. 7 ta mushrikni jasadi bilan Julaybibni ham jasadi yotibdi. O'shanda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam jussasi yengil dedik Julaybibni. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tarixda keladi. Julaybibni tobuti Rasulullohning qo'llari bo'ldi. Rasululloh Julaybibni qo'llari bilan ko'tarib o'zlari qabrga qo'ydilar. Shahid unga kafanlik qilinmaydi, u yuvilmaydi. U shunday ko'miladi. Chunki u jannati. Uni kiygan kiyimi kafan, uning qoni jannat mushuklari bo'ladi dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ular o'zlari Julaybibni qabrga qo'ydilar. O'zlari janozasini o'qidilar, o'zlari haqqiga duo qildilar. Olimlarimiz aytadilar, Julaybibni ayoli nima bo'ldi? Julaybibni ayolini ko'rdik. Ansoriylarning eng boy qizi edi. Ansoriylarning eng boy ayollaridan bo'ldi. Bilmaymiz qayerdan Alloh taolo unga buncha mol va davlatni berdi dedilar. Haqiqatda payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning duolari bilan oila nikoh mustahkamligini ta'minlagan holda u mana shu darajaga yetdi. Bu voqeadan bizni oladigan xulosamiz, demak, avvalo sovchilikka erkak kishini borishligi, o'rtada turib berishligi va inshaalloh uning haqqiga bir duo qilishligi, nikohdan keyin Alloh u xonadonga baraka, o'zlari o'ylamagan tomonlardan bir rizq, kengchilik va yaxshilik berishligini o'ylashlik Alloh taoloning fazilati ekanligini biz tushunmoqligimiz kerak.